Merhaba. Bugünkü videomuz Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Meksika o'rtasidagi ichki chegarada bo'layotgan voqealar haqida gaplashamiz. Shu haqidagi YouTuberda borib o'sha chegarada ishlagan videosi, blogini ko'rib, o'shani ham bir o'rtada qanaqa ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, men o'zim o'sha ma'lumotlarni tarjima qilib berib ketaveraman. Bu ingliz tilida ishlangan. YouTuberda nomi Peter Santanello. Bunu boshidan oxirigacha o'zim betta ko'rib, qo'yib berib, naqa qilib gapirolmayman, chunki naqa copyright degan narsa bor, o'tkazib, har xil joylardan ko'rib, o'sha tomonlarini tarjima qilib, o'sha tomondan gapirib beraman, chunki hozir mana menga ko'p naqalar yozishyapti, mana shu YouTube'dagi videolarni ko'rib, kommentariyaga yozishgan, kommentariyadan keyin Instagramga o'tib yozishyapti. Manda pul bor, shuni bersam qanday, mani olib borib qo'yasizmi yoki yordam berasizmi deb iltimos, naqa savollar bermanglar, men prosta hamma videolarni ma'lumot uchun yuklayapman. Keyin odamlar nima deydi, o'zini nimaga urayotganini, nima qilayotganini bilib, oldindan bilib, mana shu videolarni ko'rgandan keyin nima qilayotganini bilib qilsin deb. Kimdirlar masalan nomiga ham aldanib qolayotgan ekan, aldanib ham emas, endi kimnidir gapiga uchib, bittasi, bitta emas, ko'p odam aytdi, nechta bir 5tami 6tami odam, kim aytgan ularga, aka deyapti, Amerikaga deydi, uchirib olib borar ekan samolyotga deydi, agar 40 ming dollar rasxoti bilan beradigan bo'lsa deydi. Men aytdim, prezident kim ekan, prezident qarindoshlik joyi bor ekanmi? Qayerdan qilib, qayerdan uchirib bor ekan desam, bilmayman deydi, shu pulni bersa bo'ldi ekan, uchirib olib bor ekan deydi. O'sha uchirib olib boradigan joyini hozir ko'rib chiqamiz. O'zi noqonuniy kelyaptimi? Noqonuniy kelgandan keyin ilojsiz, baribir noqonuniylar birinchidan samolyotga uchirilmaydi. To'g'ri, o'zimiz tarafdan, Rossiyadan, O'zbekiston, Turkiya, qayerdan samolyotga uchadi, okean bo'lgandan keyin qayerdan samolyotga uchish kerak. Lekin Janubiy Amerikasiga kelgandan keyin yoki Meksikaga kelgandan keyin hamma narsa quruqligidan, cho'llar amalga oshirilib qolgan hammasi. Hozir mana shu videoda, mana shu bugun kecha o'tgan hafta olingan video, shu bugun kecha bo'layotgan voqealar haqida gaplashamiz. Into the Kentucky Fried Chicken? Yeah. We're a country of immigrants. We're all came from somewhere. Came from India. It's snowing. Mana shu YouTube'da, mana shu blogger, o'zi Sherif bilan o'zimiz o'zbeklar aniq bor, anaqadan o'tib kelgan. Yuma, Meksikali shahrini oldi, yana bitta Yuma County bor, mana shu yerdan o'tib kelganlar bor. Chunki Sherifni o'zi ham gapiradi, o'zbekistonliklar kelyapti deb. O'sha gapirib o'tgan, butun dunyoning 140 ta davlatdan kelayotganini, yana nima kartellar bilan ish qilishi, odam kontrabandasi, mana shu yerdan o'tib kelishi haqida, hammasi haqida birma-bir yozib, birma-bir mana shu videoda gapirib chiqqanman, chegara qismi. Yuma, Arizona. Bu Meksikalini oldida joylashgan bir county. Population aholisi 97 ming. O'zimizdan keladiganlar yoki Rossiya, Ukraina, qo'shni davlatlardan keladiganlar, mana Afg'onistondan keladiganlar juda ham ko'p degan mana shu blokda. Asosiy keladigan joylar mana shu shaharlar: Yuma County, Meksikali, keyin oxirgisi naqasi ham Tijuana. Ko'rib olaylik. Tijuana. Mana bugungi vlog. Mana shu youtuber blogger ishlagan blog qayerda olingan, mana bu yerda Yuma countyda olingan kichkinagina joyga. Bu yerda aniq konkretni o'zimizni naqaladan vatandoshlar ham o'tib kelganlar bor, chunki hozir Sherifni o'zi gapiradi. The cartels have designated locations along the border they allow people to cross. Then the cartels also have designated areas that they control where they're Sherif aytibdi, bir boshdan ko'raylik-da. Square miles, I got 95 deputies that
95'te naqa on duty'de turgan uzun adamlar var. Mana şu Yuma County kichkina shaharda chegarada naqa patrolda ishlaydigan xodimlari. 24 soat har kuni. The cartels have designated locations along the border they allow people to cross. Then the cartels also have designated areas that aytmoqchiki, Meksika bilan Amerikani chegarasining o'rtasida man bu Amerika tomonda bu naqa sherif turibdi, sherifni o'zini odamlari, o'sha patrul xizmati, polis deymiz, mana shular turibdi. Davlat organi xodimlari tomonda esa kartellar deyapti. Kartellar bu Meksikani anu kartel gruppalari jinoiy qanaqa qilib tushuntirsam bo'ladi. Kontrabanda gruppalari dori o'tkazadi, odam o'tkazadi, odam savdosi, dori savdosi, mana shu hammasi bilan shug'ullanadi. They control where their narcotics come across, and those that do not want to be apprehended are also guided through. Anybody that crosses the border here is paying anywhere from $6,000 per person up to. Tabii mana shu chegaradan o'tib kelayotganlar, chunki Meksika tomonida kartellar, Meksikani o'zining guruhlari, jinoiy guruhlari anaqa egallab olgan, hamma ham borib turishini o'tib ketavermaydi. Kartel gruppalar har bitta kishi boshiga 6 mingdan 15 ming dollargacha olib, keyin o'tkazadi, deyapti. It all depends on what country you came from. Lekin bu narxlar, deyapti, qaysi davlatdan kelishingga qarab o'zgaradi, deyapti. Eng qimmatlari qayerdan kelyapti? Eng qimmat to'laydiganlar Rossiya, Eron, Iroq, Iraq, Afganiston, Afganiston, Uzbekiston. Uzbekistan, the Ukraine, they're paying more to get back. Afghanistan, Uzbekistan, the Ukraine, they're paying more to get here. You're getting migrants in that part of the world. Oh yeah, 140 different countries. You figure this last bit. Aytyaptiki, mana shu davlatdan keladiganlar nisbatan ko'proq to'laydi, deyapti. Mana O'zbekiston ham bor. O'zbekistondan ham kelayotganlarni soni juda ham yuqori bo'lishi kerak. Mana shu top 10 da turgan davlatlar ichida mana O'zbekistonni ham aytib ketdi. Federal fiscal year in Yuma County, just on the river corridor, there are over 310,000 people that were apprehended and processed by border patrol agents, and then out in the eastern part of my county in the remote desert, there's over 28,000 getaways that they know of for sure. Hozir bu qanaqa ma'lumot berdi? 300 mingdan ziyod odamlarni qabul qildik dedi. Ya'ni qabul qilgan 42 o'sha title 42 forma bilan kelayotgan odamlar chegaradan o'tadida o'zi o'sha yerda qonunni buzgani hisobiga keyin bular ushlaydi. Ushlab keyin Amerika ichiga qo'yib yuboraveradi. Mana shu formatda bo'ladi, deyapti. Ya'ni mana shu formatda o'tgan yildan beri kichkinagina bir Yuma, bir county, kichkinagina shaharcha mana shu yerda o'zidan chegaradan buzib o'tganlar 300 mingdan ziyod, deyapti. Keyin o'zi prosta qochib ketganlar, shuna chegaradan o'tib polis qo'liga tushmay, polisdan qochib naqa qilib ketganlar 28 mingdan ziyod, deyapti. Mana shu qochish jarayonida yoki shunga o'xshagan paytlarda deydi sherifni o'zi gapirib o'ta, qancha odamlar yo'lda Amerikani ichiga kirgandan keyin ham o'layotganini. There could be more. That's the impact for Yuma. Bu aytyaptiki, bu bizani nahamizdagi dalillarga ko'ra shunaqa 300 mingdan ziyod mana shu kichkinagina bir shaharchadan o'zidan o'tganlar 28 ming qochib ketgan, bundan keyin yana ham ko'p bo'lishi mumkin, u yog'ini biz bilmaymiz, deyapti. Sector Border Patrol, which is either the second or third smallest Border Patrol sector, the 800 agents that had to handle over 310,000 people. There's the border right there. Where? Oh, the fence is up there. What I was told in South Texas was the fence isn't going to stop anyone. 32-foot fence, 33-foot ladder, whatever, right? But it makes it easier for customs and bu blogger aytyaptiki, bu Texasda ham bo'lgan, Texasdagi o'sha chegaradagi shaharlarni borib blogini olgan. Aytyaptiki, Texasdagi sheriflarni aytishi bo'yicha devor 32 fit bo'ladigan bo'lsa, 33 fitlik narvon qo'yib, baribir o'sha yerdan ham o'tayotgan ekan, shunaqa deb sheriflar aytdi, deb aytyapti. Bu degani
nima qilgan taqdirda ham devor qo'yadimi, nima qiladimi, o'tadigan odam baribir o'tadi, deyapti. Border protection to deal with it because they can set that area is now contaminated. What do they do? They just have to plow it under. So where we're at here is Morales Dam, obviously United States. O'tkazib o'tkazib yubordim chunki videoni to'liq qo'ya olmayman, to'liq qo'yadigansam copyright qilib YouTube'ga post qila olmayman. O'sha gapirib o'tgan joylari bor, ahvol sal norozi chunki chegaradan o'tib kelayotganlar mahalliy aholini naqa yerlari bor, poliz ekinlari ekan yo boshqa o'zlarini shaxsiy yerlariga naqa qiladi, nima deydi, bulg'ab ketyapti, axlat qilib ketyapti. Shunaqa bir norozi chegarada yashaydigan aholilar, mana kelayotgan immigrantlar ham kelgan vaqt bir tinchgina kelmaydi deb shunaqa bir norozilik bildirgan joyi bor polisda, o'sha joylarni o'tkazyordim. Mexico, right across the river, yani ko'rsatyapti, mana bu naqani shunday mana shu daryoni mana shu botqoqlikni tomoni o'zi Meksika deyapti. O'sha yerda kartellar, o'sha Meksikani o'zini gruppalari turadi, odamlarni o'sha yerdan bega o'tkazib yuboradi deyapti. Bu aytyapti, qanday bega kelsa keladi bu immigrantlarchi, samolyot bilan uchib keladi Meksikaliga, samolyot bilan uchib kelib, keyin u yog'iga taksi olib, taksida mana shu yergacha kelib, keyin kartellar ularni qo'yib yuboradi, bu yog'iga peshkom kelib mana shu yerda, mana shu polis turgan joyda mana shu yerga kelib polisga o'zini topshiradi. Amerikani chegarasiga kirib qonunni buzgan hisoblanadi, keyin polis bularni olib ketadi. Agar mana shu yerga kelsa polisga o'zini topshiradi, polis yo'q bo'ladigan bo'lsa polisga o'zlari telefon qiladi. These countries, they have to manipulate airports according to whether or not that country requires a visa. Some of the Russians were going out through Dubai and other countries to make it all the way into Kabul. Polisda naqa deyapti-da, bloger so'ragan, qanaqa qilib bular kelyapti, mana davlatlarni ichidan sekin kelmaydimi desa, polis aytibdi, yo'q, o'zi bular hozir yo'lni bilib olgan, hamma davlatda qaysi davlatga viza kerak, qaysi davlatga viza kerak emas, shu turish vizasi uchadi, o'shani yo'lini bilib olgan. Masalan, rossiyaliklar через Dubay uchib, Janubiy Amerikaga uchib, u yoqdan keyin Kaboga kelib, Kabodan mana shu Meksikaliga keladi, Meksikalikdan yoki Meksikali Tijuana shunaqa qilib o'tib keladi deb aytgan, aytyapti. Bu bilan aytmoqchiki, mana bu odamlarni pul bilan qancha o'zimizda, mana hozir odamlar nol yuribdiki, yo 40 ming, 50 ming so'rayapti, yo naqa bunaqa deb shunaqa biznes qilayotgan odamlar, jinoiy gruppa deymizmi endi kim bo'lsa, ularni qilayotgan ish prosta yo'lini biladi. O'zbekiston haqiga, Nikaraguaga viza kerak emas, O'zbekiston pasporti bilan uchsa bo'ladi. Nikaraguaga borgandan keyin nima qiladi? Chegaragacha boriladi, chegarani u yog'iga, keyin mana bittadan bitta kanalmi, ko'lmi, qayiqda o'tadi, mana shunaqa qilib, shunaqa qilib prosta yo'lini biladi. Yo'lini bilgani hisobiga odamlarga aytib turib, Samanbekdan mana bu yerga o'tasan, bu yerdan bu yerga o'tasan, mana shu man YouTube'da nimani aytayotgan bo'lsam, xuddi o'sha narsani aytib o'rgatib turibdi. Biletlarni buk qilishmi, nimadir buk qilish, biz shuni internetdan buk qilib, shu bilan o'sha odamlar o'zimizdanmi, qayerdan bo'lsa, Rossiyadanmi, to Amerikagacha, mana shu yergacha kelyapti. They'd spend a couple weeks in Kabul, and then they would fly into Mexico City, then into Mexicali. So all these different 140 plus countries, they're all educated enough to figure out how to get from airport to airport to airport. So 310,000 have crossed this area of the river corridor from here, between here and about 8 miles. You guys down here were putting storage containers, right? Right. So she got that, yeah, Sheriff. 1 million 3 qismi o'zi, ya'ni 300 mingdan ziyod odam o'tib ketdi shu paytgacha mana shu kichkinagina joyda o'zidan. Keyin kelayotganlar, butun dunyodan kelayotgan odamlar o'zi qayerdan qanaqa qilib uchishdi, hammasi samolyot bilan to'g'ri mana shu chegaragacha samolyot bilan uchib kelyapti deb aytib berdi. To block the gaps here. Right. They pulled all the containers out because finally this administration has decided that they need to finish this portion because of the amount
sheer amount and volume of people coming in here illegally. So this fence is going to be built here soon? They're supposed to be contracted out to put in the rest of this gap, but not all gaps, and I'll show you that out. So they just walk off the bus, walk down that little trail right there, come across right here. So you're not even getting... Aytayapti odamlar kelishi qanaqa bo'ladi, shu Meksika tomonidan samolyotdan tushgandan keyin через taksi yoki avtobus bilan mana shu Meksikachani ko'rsatib turgan joyim turibdi, mana shu yerda yo'l o'tgan, magistralni yo'l o'tgan, mana shu magistralni yo'lga tashlab ketadi deyapti. Magistralni yo'lga tushgandan keyin mana shu yerdan shunday mana shu kanallar bo'yi bilan keladi, suvga ham tushmaydi kerak bo'lsa deyapti. Mana betonka fundament qilingan, mana shu fundament bilan bunday kirgandan keyin o'zi mana shu yerda o'ziga Amerikan hududiga kirib bo'ldi, qonunni buzib bo'ldi. Title Creek'ga ko'ra kirgandan keyin bu yerda bularni polis qo'lga oladida o'zini naqasiga kazarmasiga olib ketadi. Eski qonunlarga bo'yicha, masalan Trump 2016-20 yil qonunlariga ko'ra mana shu chegarani buzib o'tgandan keyin ushlagandan keyin yana orqaga chiqarib tashlardi Meksikani o'ziga. Aytmoqchi bo'lganim, hech kim mana bu yerda Amerikani kashf qilishi shart emas deb, mana bunaqa borarkan, anaqa borarkan, samolyot bilan uchib o'tarkan deb. Who gets some here on the Arizona side? Border Patrol. That's so interesting. So they want to get caught. Well, yeah, they're it's what we call give-ups. These are individuals that those countries won't take them back. So like the Russians won't take them back? No. Okay. So once they... claiming asylum because they're coming from a country of violence. Mana bu yerda endi o'sha joyi. Bolalar yoki odamlar yozishyapti, ha, yurtdoshlarimiz yozishyapti. Endi kim keladi, kelmaydi, men bu videoni chiqarib kimgadir kelinglar ham demayapman, kelmanglar ham demayapman. Yoki pul beraman, yordam bering degan narsalar umuman hamma to'xtatishi kerak. Hech kimdan hech narsa so'raganim yo'q. Faqat chiqarayotgan bo'lsam mana shu videoni bir ma'lumot, informatsiya tariqasida chiqaryapman. Agar kimga kerak bo'lsa, o'zi uchun bilib qolish kerak. Mana sherif aytyapti, kelayotganlar bitta, keyin siyosiy boshpana so'raydi, siyosiy qochoqlik so'raydi. O'shandan keyin biz qabul qilib olamiz, deyapti. Okay, so once they get in, Customs Border Protection right. takes them in, right. processes them, right. and then they have an asylum court hearing. Well, they're given a notice to appear wherever they're going in the U.S. You got to have a sponsor. Okay. So, and I picked up pieces of paper showing address. Sponsor kerak deyapti. Kelayotgan vaqtda kelgandan keyin sponsor kerak. Yoki man borayotgan Amerikan qayerga borayotgan bo'lsa, o'sha joyga borish uchun qo'lida bir adres bilan keladi deydi. O'zi sponsor topib, Amerikada sponsor topib, keyin o'sha bilan keladi, o'shanga qarab bular dokumentlarini qilib, o'sha shtatga uchirib yuboraveradi kelayotganlar. Within the interior of the United States, Wisconsin, New Jersey, where that's where they're going. What's your understanding of the backlog right now when they have to appear? Backlog? Million. Let's go to Mexico. Oh, there we go. Mana hozir gaplashtirgan paytda o'zi chegaradan o'tganlar bor ekan, mana polis o'zi qo'shdi boshlab, mana ikkita odamcha. Mana qo'ygan paytim yaxshilab e'tibor beringlar, o'zi chegaradan o'tganlar hozir. This is a story about a magical place where everything's amazing. Alto! Okay, the one guy went through the gap. This guy. Ikkita bola o'tib kelayotgandi, ular qochib ketdi, bittasi to'g'riga qarab qochib ketdi, amerikanchiga qarab, ikkinchisi bu tomonga qarab, yana orqaga, botqoqlikka qarab, suv ichiga o'zini tashlab qochdi, qochib ketdi. Swimming right now. Bular runaway hisoblanadi, bular mana aytyapti-yu, mana shu countyning o'zida shu runawaylar o'tgan yildan beri 28 ming odam runaway qilgan, 300 ming odam qo'lga tushib keyin ichkariga kirgan. Runawayni hisobi nimaga qochishadi, chunki
oldun deportatsiya bo'lgan, chunki oldin deportatsiya bo'lgan odamni qo'yishmaydi. Yoki kriminalni istoriyasi bor. Kirib kelayotgan odamni kriminalni istoriyasi bo'lsa, agar uni ham ushlash mabitga kelib o'zini polisga ushlatib bersa, polis yana qaytarib yuboradi, chunki unda kriminalni istoriya bor. Amerikan ko'plab governorlari o'z aholisi nolishini sabablardan bittasi mana shu 28 mingta runaway, ya'ni qochib ketgan odamlar chegaradan o'tib, chunki bularni qanaqadir muammosi bor, shuning uchun ular qochishgan. Xuddi mana bu hozir ikkalasi qochayotganda yo oldin deport bo'lgan yoki unaqa kriminalni istoriyasi bor Amerika ichida yoki tashqarisida. Mana chetda ko'rsatgan, bu qo'lga tushishga harakat qilmayapti. Mana qochgan. Suv ichida yuribdi, yaxshilab e'tibor berib. Mana ko'rinadigan bo'lsa, suv ichida yuribdi. Bugungi yetadi. Agar kimga shu ma'lumotlar qiziqarli bo'lsa, kommentariyaga qoldiringizlar. Keyingi qismlarni ham qilish kerakmi yo shart emasmi? Mana shu haqida kommentariyada qoldirsangizlar, keyingi videolarda yana ko'rishguncha xayr. Men o'zi aytib yana bir marta xulosaga aytib qo'yib, bu videolar chiqarishimdan maqsad odamlar umuman boshqacha faqat bir tomonni eshitib, xulosasini eshitib harakat qilishyapti. Kimdirlar masalan nima kutayotganini bilmay harakat qilyapti. Menga yozgan odamlardan ozroq ta'sirlanib mana shu videolar chiqaryapman. Kimdir yozyapti, etdan chegaradan borayotganlar noqonuniy yo'l bilan bormasa ekanki, yo chegaradan borayotganlar umuman hech joyga tushmas ekan, samolyotni olib borib tashlar ekan, yoki chegaradan borayotganlar siyosiy boshpana so'ramas ekanki, mana shunaqa savollar bilan yoki mana shu gaplarni aytib chiqqan odamlarga bir tushunarli ma'lumot bo'lsin deb mana shu ma'lumotlar qo'yganman. Ma'lumot o'rnida yana ma'lumot bu kimgadir o'zi uchun bilib qolish uchun. Chunki mana o'tib kelayotganlar bari haqiqatda aytmayapti. O'tib kelayotganlar men hech joyda eshitmadim, masalan o'tib kelayotgan odamlar mamlaqa o'tiladi yo naqa o'tiladi deb balki aytishi ham kerak emasdir. Lekin shuni bilaman, prosta ma'lumot aytib turganini uchun yoki mana bunaqa odam kontrabandasi bilan shug'ullanib, o'zi pul yo'q odamni 40 ming, 50 ming dollar pulini olishga arziydigan narsa emas bu. Keyin Amerikani ichiga kirgandan keyin qanaqa voqealar bo'lishi, proseslar haqida agar kimdir qiziqsa, yo mana shu videoni oxirigacha tugatib qo'ysa, kimdir qiziqadigan bo'lsa, yana boshqacha ma'lumotlarni bilmoqchi bo'lsangizlar, kommentariyada qoldiringizlar. O'shanga qarab qolgan videolarni ham chiqaramiz. Like bosingizlar. Keyin yana bitta ma'lumotni berib o'tmoqchi edim. Sherif o'sha videoni ko'rib boraveradigan bo'lsa, kim ingliz tilini tushunsa, o'zi borib mana shu videolarni ko'rib o'zi uchun ma'lumot o'rinda olsa bo'ladi. Sherifda aytgan gap bu, odamlar Amerikani chekirgandan keyin ham o'layotganlar bor Amerikani ichida deyapti. Chunki ko'plar masalan runaway qilib qo'lga tushmaslik uchun qochib ketadi. Qochib ketgandan keyin mana kartadan ko'rishimiz mumkin, cho'lli joylar. Cho'lga qochib qancha masalan deydi, haftalik reyd bo'lgan paytda reyd qilib cho'llar mana shu tomonlardan odamlar yashamaydi mana. Yaqinlashtirib ko'rishimiz mumkin, odamlar yashamaydi berlarda, mana betlarda mana daryo o'tgan. Mana shu naqa mana shu ma'lumotlarni ham berib o'tib ketgansiz. Sal naqa gapni adashib ketdim, nima deyotganim esimdan chiqib ketib qoldi. Sherif mana shu ma'lumotlarni ham aytib o'tib ketganda, Amerikani ichkariga kirib ketgandan keyin ham agar kimdir noto'g'ri ketib qolsa, ichkarida ham har haftada patrul qilgan paytimiz o'lik jasadlarni topyapmiz degan ma'lumotlarni berib o'tib ketgan. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha gaplashamiz. Kimda savollar bo'ladigan bo'lsa, savollarni yuborib qo'yingizlar. Videoni tugatdik.